Ushbu videoni ko'rgan bo'lsangiz kerak. Norvegiya chorak finalda Angliyaga qarshi 1-0 hisobda oldinda borayotgan edi. Agar o'sha vaziyatda Syorloth to'pni mutlaq bo'sh turgan Haalandga oshirganda, hisob 2-0 bo'lar va Norvegiya yarim final masalasini deyarli hal qilgan bo'lardi. Qolaversa, Haaland o'zining turnirdagi 8-golini urib, Mbappe va Messi bilan to'puralik poygasida tenglashib olar edi. Biroq xato qilindi. Angliya esa vaziyatdan foydalanib, o'yinni o'z tomoniga og'dirdi va g'alaba qozondi. Ammo eng dahshatli voqealar o'yindan keyin boshlandi. Muxlislar va trollerlar nafaqat Syorlothga, balki uning turmush o'rtog'i Lene Selensga ham dahshatli o'lim tahdidlarini yo'llashdi. Ularga qoyadan sakrab o'lishni va vertolyot halokatida yonib ketishni tilashdi. Hatto mashhur inflyuenser Logan Paul ham Syorlothni yulduzlik kasalda ayblab chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa clickbait fake'lar ko'paydi. Emishki, Haaland Syorlothga Instagramda unfollow qilibdi. Rafiqasi esa undan ajrashibdi. Tahlillarga ko'ra, bularning barchasi mutlaqo yolg'on. Xo'sh, sizningcha bu vaziyatda chindan ham pas berish yo'li yopiqmidi yoki oddiy xudbinlikmi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va SportX Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying.